Qayerdan kelyapsiz? Bog'chada. Nimaga boruvdingiz? Qizimizni olgani. Qizimiz qani? Ko'chada qovun sotyotdi. Shunga chalg'ib qizni qoldirib kelman. Qovun qani? Bog'chada qolib ketibdi. Bitta заправка qilib olaylik a. Как раз tualetga kirib chiqaman. Xo'p. Bo'ldimi aka? Rahmat. O! Umid aka! Bo'ydoqlar shunaqa yostiqni quchoqlab yotadi-da. Hammani xotinim bor-ku. Xotinim? Bu xotiningiz yo'qligi kimdan yuqqan? Oyingizdanmi? Oyimdan o'tgan. Onam deganda ertalab uyni kalitini berish esimdan chiqibdi. Sani xotiring joyidami? Uzr, esimdan chiqib qolibdi, hozir kalitni beraman. Kalitni ertalab tashlab ketgansan, manda kalit. Sanga grill etuvdim. Qachon olib kelasan? Qachon keldilar grillni? Keta qolaylik Zebo. Ketdimi? Hech narsa esingizdan chiqib qolmadi? Tupoyga chiqarma, muhim narsalar esimdan chiqmaydi. Pul, pasport, viza karta, chamadon. Bolamizchi? Videoni boshida bog'chada qolib ketuvdi-yu. Ha. O'shandan keyin olmadim.